Bugun qayni singillar kelinlarga kun bermayapti. Shunday qaynalar bor, sho'rvaga o'xshab qaynaydi. Kelinlarga kun berdi, kun bermaydi. Kim gapiradi bunga? Qani eri? Qani eri bunga? Ey, sen nima odammisan o'zi? Nimaga keliningni ko'ylaverasan san? Deb kim gapiradi buni? O'g'il gapirolmaydi, onasi. Er gapir shuni, o'chir ovozingni deb. Qachongacha zulm qiladi? Yo erdan qaytib kelgan, yo erga chiqib ketgan, kelib olib ko'ylaveradi kendayasin. O'g'il gapirsa darrov ha, xotinni chotiga kiribdi deydi. Kim gapiradi buni? Qani akasi buni yo ukasi? Xo'p, u kelinni eri gapirolmaydi. Xotinni tarafini olyapti deydi. Qani erkak o'sha xonadondagi? Qani amaki tog'alar? Nimaga jiyanini o'chirib qo'yolmaydi? Nimaga? Ar-rijol qawwamuna 'ala niso dedi-ku Alloh. Erkaklar ayollarga xo'jayinsan dedi-ku. Yana nima emish? Qo'y, xotinlar ishiga aralashma. Ey, Alloh aytyapti senga yo menga, xotinning ishiga aralash deb. Ana aralashmaganligimiz uchun bidiya to'lib ketdi. To'ydagi oldi berdilarni kim qilyapti? Xotinlar qilyapti. Kuyov tomon qo'ygan latalarni qo'yib olib, ahvolini qara deyotgan kim? O'sha rasvo xotinlar bo'ladi. Ha, desa, narsalar kelib yur ko'ramiz. Ana uni qara, buni qara. Nikohda boshi g'iybat bilan, tuhmat bilan, mensimaslik bilan, kulgi bilan boshlanyapti. Qayerda u yosh oila baxtli bo'ladi? Yo'qot oldi berdini deyish kerak. O'sha boshidagi sovchilik uni buni